Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Bugun 15-16 iyul kunlari Toshkent shahrida Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari o'rtasida o'tkazilgan xalqaro anjuman haqida gaplashamiz. Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusida o'tgan anjumanda 44 ta mamlakatdan vakillar, ya'ni delegatsiya a'zolari, shuningdek 30 ga yaqin tadqiqot institutlaridan va boshqa xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar ishtirok etishdi. Albatta, dunyo siyosatshunoslarini yoki boshqa mana shu ekspertlarni mana shu anjuman diqqat markazida bo'ldi, o'zaro fikrlarini bildirishdi, mulohazalarini ilgari surishdi-da. Mamlakatimiz rahbari ushbu anjumanda mintaqada xavfsizlik, barqarorlik, iqtisodiy hamkorlikni ta'minlash, iqtisodiy masalalar, madaniy, gumanitar, ilm-fan sohalarida bir qator tashabbuslarni ilgari surdi-da. O'zi mana shu anjuman, davlatimiz rahbari ilgari surgan takliflar mintaqa uchun, ya'ni O'zbekiston uchun qanchalik manfaatli? Assalomu alaykum. Haqiqatan ham so'nggi yillarda O'zbekiston mintaqaviy iqtisodiy siyosiy jarayonlarni markazga aylanib bormoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2016-yildan boshlab tashqi siyosatimizda keskin o'zgarish yuz berdi. Ya'ni boshqa qo'shni davlatlar bilan, yaqin uzoqdagi xorijiy davlatlar bilan pragmatik asosiy yo'nalish iqtisodiy amaliy ahamiyatga ega bo'lgan hamkorlikni kuchaytirish, bu yo'lda har qanaqangi to'siq va turli xil omillarni yengib o'tishga qaratilgan intilish yaqqol sezilmoqda. Yirik-yirik tadqiqot markazlari yozmoqda hozirgi kunda Shavkat Mirziyoyev bu Markaziy Osiyodagi hozirgi ijobiy munosabatlarning arxitektori degan tahliliy maqolalar, materiallar chiqmoqda. Shu nuqtai nazardan mana bu tashabbus esa bugungi o'tkazilgan mana shu Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalarinidagi mamlakatlarni o'zaro yaqin munosabatlarga chorlovchi mana bu konferensiya esa bu ikkinchi daraja bosqichga ko'tarilganligini mana shu munosabatlarni yaqqol dalilidir. Yani, to'g'ri ta'kidladingiz, 44 ta davlatdan 600 ga yaqin delegatlar qatnashdi. 200 ga yaqin ishbilarmonlar, yirik tadbirkorlar, ikkita oliy darajadagi rahbarlar, demak, Afg'oniston Respublikasini prezidenti Ashraf G'ani Hikmatzoy hamda Pokiston Islom Respublikasining bosh vaziri Imron Xonlar tashrif buyurdi. Bundan tashqari juda ko'p davlatlarning, buyuk davlatlarning tashqi ishlar vazirlari va shunga o'xshagan, demak, davlat faoliyatidagi yo'nalishdagi yirik, demak, ko'zga ko'ringan siyosatchilar tashrif buyurganini ko'rishimiz mumkin. Bu O'zbekistonni mintaqadagi tashabbuslarni o'z qo'liga olayotganligini, muammolarni hal qilishda o'zini g'oyalari va takliflari bilan dadil, demak, xalqaro maydonda o'z so'zini ayta olayotganligidan dalolat. Bu maqsad nima? Mana shu Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo davlatlari o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish tashabbusidan maqsad nima deydigan bo'lsak, asosiy maqsad, xabaringiz bor, bu Markaziy Osiyo davlatlariga O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston davlatlari kirsa, Janubiy Osiyo davlatlariga mana shu xaritadan biz O'zbekistonni janubidagi Afg'oniston, Pokiston, Bangladesh, Nepal, Shri-Lanka, Hindiston davlatlari Janubiy Osiyo davlatlariga kiradi. Biz doim xalqaro hamkorlik, iqtisodiy munosabatlarda xaritadan ham shu asosan mana g'arbga qaratilgan faoliyat va shimoldagi davlatlar bilan munosabatlarimiz yaxshi bo'lishga intilamiz. Holbuki bizning janubimizda ham bizni tarixiy jihatdan juda bog'lab turadigan, madaniy, ma'rifiy jihatdan bog'lab turadigan juda ko'p madaniyat markazlari bor. Bular Pokiston, Hindiston kabi davlatlar. Davlatimiz rahbari aynan shu mintaqalarga qarab iqtisodiy, demak, aloqalarni rivojlantirishga intilmoqda. Bu nima beradi? Mana Markaziy Osiyo davlatlarida xabaringiz bor. Bu, demak, okeandan uzoq, Boltiq bo'yi dengizidagi portlar yoki Rossiya Federatsiyasini ana shu sharqidagi Vladivostok kabi, Xabarovsk kabi hududlarga dagi portlar nihoyatda O'zbekiston uchun qimmat va uzoq bo'lgan savdo yo'llari hisoblanadi. Holbuki biz agar harakat qiladigan bo'lsak, mana shu janub orqali Hind okeaniga va shu orqali dunyo okeaniga chiqish imkoniyatlarimiz bor. Mana shu anjumanda Termiz, Mozori Sharif, Qobul va Peshovor temir yo'lini qurish haqida takliflar bildirildi, lekin bu O'zbekistonga juda katta imkoniyat beradi. Bevosita mana shu Hind okeaniga chiqish orqali Janubiy Osiyo mamlakatlari bilan aloqa o'rnatishga yoki Arab dengiziga chiqish orqali ham imkoniyatlarimizni kengaytiradi. Lekin Pokiston orqali, Afg'oniston orqali o'tadigan bu temir yo'lni bir yo'lga qo'yish uchun avvalambor Afg'onistondagi mana shu 42 yildan beri urush tugamayotgan o'lkada bir tinchlikni o'rnatish kerak-da. Buni zamin
kuni mana shu mintaqada tinchlikni ta'minlash orqaligina erishiladi. Bu bo'yicha qanaqangi bir takliflar ilgari surildi? Yangi qurilish rejalashtirilayotgan Termiz, Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'li haqida ikki og'iz to'xtalib o'tsam, bu 600 kilometrga yaqin uzunlikdagi temir yo'l. Nima uchun mana shu 600 kilometrlik temir yo'l bugun xalqaro konferensiya butun dunyo ekspertlarini nazarida diqqat markazida turibdi? Sababi bu tarixda birinchi marotaba Mozori Sharifdan Qobulga qarab temir yo'l quriladi. Bu yo'l 600 kilometrga yaqin uzunlikda bo'lgani bilan 4,5 milliard AQSh dollari talab etiladi. Bu asosiy tashabbuskor O'zbekiston bo'lyapti, xalqaro moliya institutlari albatta buni qo'llab-quvvatlash bo'yicha allaqachon o'zlarining fikrlarini bergan va mana shu o'rinda mana butun Markaziy Osiyoning davlatlaridagi ijtimoiy muammolarga e'tibor qaratsak, bu demak ishsizlik, migratsiya, iqtisodiy taraqqiyotni sur'atlari kabi muammolar bor. Mana shu muammolarning yechimi bu xalqaro savdo jarayonlariga faol qo'shilish, iqtisodiy munosabatlarga mana shu jahondagi iqtisodiy munosabatlarga kirish orqali mana shu muammolar ma'lum bir ma'noda hal bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ham mana shu temir yo'l qurilishi O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni jahonga sotishga va O'zbekistonga mana shu import bo'lib kelayotgan xomashyo mahsulotlarini 5-6 baravarga arzon bo'lishiga olib keladi. Hattoki mana 15 kun, 20 kunda masalan butun dunyo savdosi nimaga qurilgan? Bu konteynerlarning harakatiga asoslanganda butun dunyo savdosi. Mana shu bosh vazir Imronxon ta'kidlab o'tdi. Mana Pokistondan deyapti, 2 kunda yetib kelyapti O'zbekistonga bitta konteyner deyapti. Holbuki O'zbekistonga mana shu Boltiq bo'yidagi ana Boltiq dengizidan keladigan konteynerlar Yevropa davlatlarining 15-20 kungacha demak jarayon davom etadi. Bu qanaqa xarajat, qanaqa demak ovoragarchilik keltirib chiqarishini tasavvur qilish. Ya'ni 10 baravarga yo'limiz qisqaryapti. Shu nuqtai nazardan ham mana shu yo'lni qurish masalasi dolzarb bo'lib turibdi. Chunki umuman Afg'onistonda temir yo'l yo'q. Faqat O'zbekiston ana shu qurib bergan Mozori Sharifgacha Termizdan 80 km Mozori Sharif tashkil qiladi. Shu yergacha temir yo'l bor. U yog'iga mana shu xalqaro moliya institutlarini jalb qilib, O'zbekistonning tashabbusi va boshqa mablag'lar hisobidan mana shunaqangi xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yib, temir yo'l qurilmoqchi. Bu esa mana bu temir yo'l Mozori Sharif, demak, xuddiki Termiz O'zbekistonning janubiy darvozasi bo'lsa, Mozori Sharif Afg'onistonning shimoliy darvozasi. Ya'ni butun Markaziy Osiyo davlatlari bilan aynan Mozori Sharif orqali savdo qiladi. Mozori Sharif xuddi mana shu biz Andijon shahriga o'xshagan joy, aholisi 500 ming atrofidagi o'zini demak ma'lum bir iqtisodiy siyosiy ahamiyatga ega bo'lgan yirik shaharlardan shimoldagi. Shu Termiz, undan keyin Qobul shahriga bo'ladi. Mana Qobul shahrida temir yo'l yo'q hozirgi kunda. Dunyoda kamdan-kam davlatlardan hisoblanadi temir yo'l. Poytaxt. Poytaxt bo'lishiga qaramasdan aholisi 3,5 million, mana Toshkent shahri bilan deyarli teng, lekin temir yo'l yo'q. Mana shu tashabbusimiz O'zbekiston tashabbusi temir yo'lni qurib, mana undan keyin mana shu Pokistonda demak, janubi shimol sharqidagi joylashgan Peshovar shahriga mana shu temir yo'lni yetkazib oborish. Shu orqali demak, bu Peshovar shahri ham o'zi port shahar emas, mana shu Pokistonning shimol sharqidagi bitta yirik shaharlardan hisoblanadi. Faqat bitta biz harakat qilayotgan O'zbekiston tashabbusi ana shu Peshovargacha temir yo'l bor. Ya'ni Pokiston hududlarini Peshovar bilan bog'laydigan temir yo'li bor. Mana shu bizni Termizdan chiqqan, demak, yuk konteyneri Termizdan Mozori Sharifga, Qobulga va Peshovarga yetib borishni hozirgi kunda mana shu reja qilib qilyapti. Bu yo'l juda katta yo'l bo'ladi. 5 yil davomida qurilishi mumkin, deyapti ekspertlar. Agar quriladigan bo'lsa, haqiqatan ham mintaqadagi savdo aloqalarini bir necha 10 baravarga yuksaltirib yuboradi. Ikkinchi siz aytgan savol bo'yicha, ya'ni Afg'onistondagi vaziyat bo'yicha bu jarayonda mana bevosita Afg'onistonning prezidenti Ashraf G'ani Hikmatzoyev biz Toshkentga kelib, ana shu konferensiyada nutq so'zladi. Davlatimiz rahbari o'zini Afg'oniston bo'yicha pozitsiyasini ma'lum qildiki, shunaqa fikrlarni aytdi. Afg'oniston xalqi uchun hozir tarixiy burilish pallasi deyapti. Ya'ni o'zi taqdirini o'zi belgilash uchun, ya'ni o'zi orzu qilayotgan, xalqni manfaatlariga xizmat qiladigan tuzumda yo'nalishni tanlash uchun juda katta tarixiy imkoniyat turibdi, deb ta'kidladi. Mana shu xalqni Afg'oniston xalqi orzu qilayotgan, qo'llab-quvvatlayotgan ana shu Afg'onistondagi siyosiy kuchlarni ham O'zbekiston o'z-o'zidan qabul qilishi va mana shu jarayonlarda faol ishtirok etishini ma'lum qildi. Shu nuqtai nazardan mana shu Afg'onistondagi jarayonlarni tinch yo'l bilan hal qilinishi bevosita
janubiy va markaziy Osiyo davlatlarining hamkorligiga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Mana shu mintaqada barqarorlikni, xavfsizlikni ta'minlash, mana shu transchegaraviy muammolarni bartaraf qilish yoki bo'lmasam jinoyatchilikka, terrorizmga qarshi kurashish borasida bildirilgan takliflar mintaqalar uchun qanchalik manfaatli bo'ladi? Xalqaro ekspertlarning fikrlari bilan qiziqib ko'rdingizmi? Haqiqatan ham mana shu tadbir doirasida birinchi marotaba O'zbekistonga Pokiston Respublikasini Islom Respublikasining bosh vaziri Imron Xon tashrif buyurdi. Mana shu tashrif nihoyatda tashrif doirasida bu rasmiy tashrif bo'ldi. Alohida e'tiborga molik jihati O'zbekiston mana shu kiber xavfsizlik, terrorizm, mudofaa vazirliklari hamkorliklari doirasida 8 ta shartnomaga imzo chekdi davlatimiz rahbari. Ikkinchi masala Pokistonni, demak, imkoniyatlarini ishga solish, O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlantirish uchun. Bu nima degan? Mana xabaringiz bor, bu Pokiston 220 millionga yaqin aholisi bor davlat. 220 million. Dunyodagi musulmonlar eng ko'p yashaydigan davlatlar ichida bu Indoneziya birinchi, demak, 180 million musulmon yashaydigan Pokiston. Ha, O'zbekistonda esa muqaddas islom dinini o'nlab, yuzlab ziyoratgohlari bor. Mana shu ziyoratgohlarga, mana shu musulmonlarni jalb qilish, ularni kelishiga sharoit yaratish juda katta O'zbekistonning iqtisodiyotiga ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shu nuqtai nazardan ham davlatimiz rahbari alohida ta'kidladiki, bu ziyorat turizmi bilan pandemiya sharoitida yangicha ishlash tartibiga o'tishimiz kerak. Har xalqaro hamkorlikda ham mana shu har sohada harakat qilinadigan bo'lsa, juda ijobiy natijaga olib kelishi mumkin. Degan takliflarni ilgari surdi. Shu nuqtai nazardan Pokiston, hatto mana Andijon viloyatida ham yuzlab pokistonlik talabalar Andijon davlat tibbiyot institutida o'qiyotganligini ko'rishimiz mumkin. Bular har biri, demak, yoki Andijon davlat universiteti, bular hammasi o'z-o'zidan bu investitsiya hisoblanadi. Biz mana shu Andijon viloyatimiz, Andijon shahrimizni taraqqiyotiga ma'lum bir darajada ular olib kelayotgan pullar hissa qo'shadi. O'zbekiston va Pokistonning kino san'at ijodkorlari birgalikda Zahiriddin Muhammad Bobur haqida film olishni reja qilishyapti. Shu nuqtai nazardan mana shu Pokiston davlati bilan O'zbekiston davlati o'rtasidagi aloqalar mana shu konferensiya platformasida, maydonchasida nihoyatda rivojlanish uchun yaxshi sharoitlar yaratildi deb hisoblayman. Endi xalqaro ekspertlar, albatta, xalqaro ekspertlar mana shu davlatimiz rahbarini tashqi siyosatdagi qo'llayotgan, demak, siyosiy tashabbuslarini juda iliqlik bilan kutib olyapti. Bu hozir qilinayotgan ishlar, bu Afg'oniston bo'yicha preventiv choralar deyiladi, ya'ni ana shu Afg'onistondagi turli xil kuchlarni O'zbekistonga nisbatan bo'lishi mumkin bo'lgan xatti-harakatlarni oldindan chorasini ko'rib, ular bilan bir diplomatik aloqalarni yo'lga qo'yib, ma'lum bir muzokaralar o'tkazib, ya'ni biz jarayonlardan oqibatlar bilan kurashmasdan, balki bevosita nima kelib chiqishi mumkinligi haqida bosh qotirib, mana shu masalalarni hal qilishga qaratilayotganligini ko'rish mumkin. Yoki bu mana ekspertlar aytayapti, yumshoq kuch siyosati. Yumshoq kuch siyosati munosabatlarda asosiy o'ringa madaniy aloqalarni qo'yiladigan bo'lsa, birinchi navbatda turli xil o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, xalqlar o'rtasidagi munosabatlar ham ijobiy natijaga erishishi mumkin. Shu nuqtai nazardan mana shu konferensiyada ko'tarilgan masalalar, endi 10 ga yaqin davlatimiz rahbari tashabbus ko'rsatdi. Shular hammasi O'zbekistonning birinchi navbatda iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy jihatdan mintaqada maqom oshib borayotganini ko'rsatsa, ikkinchidan esa O'zbekiston xalqini farovonligini ta'minlashga, mamlakatimizdan bo'lib turgan mana shu mavjud muammolarni hal qilishga qaratilgan bevosita amaliy choralar deb atash mumkin. Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari o'rtasida ilm-fan sohasini rivojlantirishga ham alohida urg'u berildi-da. O'zbekiston uchun bu takliflar, bu hamkorlik qanchalik manfaatli bo'ladi? Haqiqatan ham xalqaro va o'zaro munosabatlarni, demak, foydali tomonlarini ishlab chiqish va boshqa masalalarda ilm-fanni o'rni katta. Yuqorida misol aytdim, pokistonlik talabalar, mana biz Andijon viloyati O'zbekistonning eng sharqida joylashgan mintaqamiz. Hatto shu yerga ham kelib o'qiyapti. Yoki mana Qirg'izistonda O'sh davlat universitetida o'zimiz guvoh bo'ldik, 3 mingga yaqin pokistonlik talabalar 2000 AQSh dollaridan shartnoma pulini to'lab o'qishyapti. Ya'ni bu potensial bor. Shuning uchun mana shu ishlatilmagan yo'nalishlarni ishga solish uchun alohida o'zaro kelishuv bo'ldi, ekspertlar guruhi tuziladigan bo'ldi, ya'ni
O'zbekiston mana shu mintaqa davlatlari uchun, ya'ni Janubiy va Markaziy Osiyo davlatlari uchun nima qilib bera oladi? Ular O'zbekistonda qanaqa manfaat qilish mumkin? Shu nuqtai nazardan alohida ilmiy tadqiqot markazi tashkil qilinib, shu asosda demak, muammolarni hal qilishga qaratilgan faoliyat bo'yicha o'zaro kelishuv imzolandi. Konferensiya doirasida ko'tarilgan tashabbuslardan biri mana shu Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlari, mana shu 10 ga yaqin mamlakatlar olimlari uchun o'zaro soddalashtirilgan viza tartibini joriy qilish, ya'ni olimlar bemalol harakatlanib, o'zaro demak, fikr almashish uchun sharoit yaratishimiz kerak. Yana bir tashabbus bu Markaziy Osiyo tadqiqotlari markazi ilmiy tadqiqot institutini tashkil qilish bo'yicha bo'ldi. Yuqorida aytilgandek, mana shu sohadagi muammolarni o'rganib chiqib, iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy xavfsizlik yo'nalishida o'zining takliflarini bersin deb. Bundan tashqari, mana shu mintaqani markazi o'z-o'zidan shu konferensiyada shunaqa xulosaga kelindiki, mintaqani markazi bu Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyoning markazi bu Termiz shahri ekan. Geografik jihatdan olib qaraganda ham shu markazda joylashganligi uchun mana shu Termiz shahrida Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlarining madaniy aloqalariga bag'ishlangan bir forum o'tkazish va shu orqali yana ham demak, ana shu xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash bo'yicha takliflar berildi. Chunki hozirgi potensialimiz mana shu Markaziy Osiyo, Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlari bilan aloqalarimiz yetarli darajada emas. Ayniqsa bu janubiy qismi bilan. Masalan, hozirgi kunda Pokiston bilan aloqalarimizda 125 million dollarlik tashqi savdo aylanmasi bo'lsa, buni aksariyati O'zbekiston tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari, demak, eksport qilinadi. Pokistondan bir 10 ga yaqin tovarlar, bu yerda ham 47% oziq-ovqat mahsulotlariga to'g'ri kelyapti. Qolgan metal, boshqa nimalar yoki Afg'oniston mamlakati bilan, Afg'oniston mamlakati bilan ham demak, savdo aloqalarimiz yetarli darajada emas. Masalan, 2016-yillarda bu 1 million dollargacha ham bormagan. Keyin bir 20-30 baravarga oshgan, lekin yana ham ko'paytirish choralarini ko'rish mumkin. Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi mana shu ichki imkoniyatlarni ishga solishga qaratilgan, tahdidlarni bartaraf qilishga qaratilgan mana shu konferensiyaning amaliy natijalari nimadan iborat bo'ladi degan savol ko'pchilikni o'ylantirsa kerak. Birinchi amaliy natijasi shubhasiz bu yaqin o'rtada mana shu Termiz, demak, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'lini qurilishiga bu tamal tosh qo'yiladi. Buni ekspertlar sentyabrda deb aytib turibdi hozircha. Ikkinchisi to'g'ridan-to'g'ri hozirgi kunda madaniy aloqalarimizni rivojlantirish, ya'ni oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish, ilmiy tadqiqot muassasalari o'rtasidagi aloqa va olimlar munosabatlarini rivojlantirish. Chunki Pokiston davlati biz nazarimizdan chetda bo'lgani bilan bu o'zini 220 millionga yaqin aholisini oziq-ovqat bilan ta'minlaydigan, mana shu terrorizm balosi bilan 20-30 yildan beri muvaffaqiyatli kurashib kelayotgan davlatlardan biri hisoblanadi. Ya'ni ularning tajribasidan ham o'rganish foydadan xoli emas. Ikkinchidan, mana shu Janubiy va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi aloqa qaysi davlat orqali o'tadi? Shubhasiz bu O'zbekiston orqali o'tadi. Ya'ni O'zbekiston hududidan o'tgan temir yo'li bevosita O'zbekistonni mana shu Qozog'istonni, Turkmaniston, Tojikiston va Qirg'iziston kabi davlatlarni tranzit yuklariga xizmat ko'rsatish uchun O'zbekiston tomonidan juda yaxshi imkoniyat va o'z-o'zidan Hindiston, Pokiston, Afg'oniston va Bangladesh davlatlarini yuklarini ham bevosita mana shu O'zbekiston quradigan temir yo'l orqali tashish uchun juda katta imkoniyat bo'lishi mumkin. Umuman olib qaraganda mana shu konferensiya yuqorida aytilgandek shubhasiz mana shu davlatimiz rahbarini tashqi siyosatdagi muvaffaqiyatli demak tashabbuslardan biri deb hisoblash mumkin va bu mana shu xalqimizni hozirgi kunda qiynab turgan ko'p ijtimoiy, iqtisodiy muammolariga mana shu dardlariga davo bo'ladigan yaxshi bitta tashabbus deb atasak bo'ladi. O'ylaymizki, mana shu anjuman Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi integratsiyalashuv va hamkorlik jarayonlarini yanada kengaytiradi, yangicha bosqichga olib chiqadi. Azizbek aka, rahmat studiyamizga kelganingiz va qimmatli fikr mulohazalaringiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu soatlar davomida tomoshabinimiz bo'lganingiz uchun rahmat. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Sizga ham yana bir bor rahmat. Rahmat.